Dollar davri yakunlanmoqdami? 2026-yil AQSh valyutasi uchun sinov bo'ladi. Donald Trump e'lon qildi, AQSh dengiz kuchlari yangi davrga kirmoqda. Rossiya Starlink sun'iy yo'ldoshlarni yo'q qiluvchi yangi qurol ustida ishlamoqda. NATO razvedkasi. To'qayevning so'zlari, Putinning ohangi, diplomatik bayonotlar ortidagi haqiqat. Xitoy sukutda qolmoqda, raketalari gapirmoqda. Pentagon nimalarni ochdi? Yaponiyaning yadro quroliga ega bo'lishi insoniyat uchun ofat keltiradi. Shimoliy Koreya. Vladimir Zelenskiy yangi chiziq chizdi. Endi navbat Xitoy fuqarolarigami? Dollar davri yakunlanmoqdami? 2026-yil AQSh valyutasi uchun sinov bo'ladi. 2025-yil dollar uchun murakkab kechdi va investorlarning ko'pchiligi 2026-yilda AQSh valyutasi yanada zaiflashishini kutmoqda. Pastlashga global iqtisodiy o'sishning tezlashishi hamda AQSh federal zaxira tizimi tomonidan foiz stavkalarining pasaytirilishi sabab bo'lishi mumkin. Markaziy banklar siyosatidagi tafovutlar ham dollarga bosim o'tkazishi ehtimoli bor. Yevropa markaziy banki esa stavkalarni hozirgi darajada saqlab qolishi kutilmoqda. Shu bilan birga qisqa muddatda sun'iy intellektga bo'lgan qiziqish va AQSh iqtisodiyotining o'sishi dollarning vaqtincha mustahkamlanishiga olib kelishi mumkin. AQSh dollar uchun yil oxiri nisbatan barqarorlashuv belgilari bilan yakunlanmoqda. Biroq aksariyat investorlar 2026-yilda u global iqtisodiy o'sish va federal zaxira tizimining yumshoq pul kredit siyosati fonida zaiflashishida davom etishini prognoz qilmoqda. Joriy yilda dollar asosiy valyutalar savatiga nisbatan 9% ga qadrsizlandi. Bu so'nggi 8 yildagi eng yomon natija bo'ldi. Bunga federal zaxira tizimi stavkalari pasaytirilishi haqidagi kutishlar, boshqa yirik valyutalar bilan foiz stavkalari farqining qisqarishi, shuningdek, AQSh byudjet tanqisligi va siyosiy beqarorlikka oid xavotirlar ta'sir ko'rsatdi. Odatda zaxira tizimi tomonidan foiz stavkalarining pasaytirilishi dollarning qadrsizlanishiga olib keladi. Chunki AQSh valyutasida ifodalangan aktivlarni xorijiy investorlar uchun kamroq jozibador qiladi va dollarga bo'lgan talabni kamaytiradi. So'nggi oylarda biroz tiklanish kuzatilgan bo'lsa-da, dollar indeksi sentyabrdagi minimumdan qariyb 2% ga oshdi. Nashr tomonidan dekabr boshida o'tkazilgan so'rovga ko'ra, tahlilchilar 2026-yilda AQSh valyutasining yanada zaiflashishini kutishda davom etmoqda. Donald Trump e'lon qildi, AQSh dengiz kuchlari yangi davrga kirmoqda. AQSh mutlaqo yangi sinfga mansub 2 harbiy kema qurishga qaror qildi. Ular gipertovushli qurollar va lazerlar bilan jihozlanadi. Yadroviy qurol va qanotli raketalarni olib yurish imkoniga ega bo'ladi. Bu haqda AQSh prezidenti Trump 22 dekabr kuni Floridadagi Mar-a-Lago qarorgohida bo'lib o'tgan marosimda so'z ochdi. Trumpning aytishicha, ushbu flot dastlab 10 ta kemadan iborat bo'ladi, kelajakda esa ularning soni 20-25 taga yetkaziladi.